Akalar, bugun Milano pultini qanaqa qilib qo'yishlikni ko'rib chiqamiz. Xo'p, Milano pultlarda qizil, qora sim bor. Shunga qiziliga ikkita sariqni qo'shib ulaymiz. Ikkita sariqni. Qorasiga ikkita oranjviy, sabzi rang deydimi? Shuni ulaymiz. 2 dona oq qolyapti mana. Oqni sho'pirda eshigidagi nasosga ulanadi. Plus minus aylanib chiqaradi. Shu holatda ulasanglar Fit Jazz, Nexia, Lacetti, Tico, Matiz, Lanos hammasiga tushadi. Shu prinsipda ulanadi. Endi bu yerda mana fioletviy sim bor. Поворотныйdi. Levi praviy simiga ulaysizlar. Shunda ochib yopganda avarinka harakat qiladi. Mana sim qolyapti bizda. Rozoviy sim. Bu rozoviy simni Matizlarga orqa bagaj ochadigan qilsanglar ulanadi. Lacetti, Nexialarda zavodskiy knopkasi bo'ladi. Shunga ulab qo'yasizlar. Xudo xolasa moshni ochib yopaveradi. Agar shu videolarimiz kimgadir yoqqan bo'lsa, like bosib, podelitsiya qilib do'stlarga jo'natib qo'yishni unutmaymiz. Kerak odamlar, shunday uzoqdagi odamlar o'zlari ham ulab olsa bo'laveradi. Rahmat hammaga.